Bir oy avval uyimizga mehmon bo'lib tashrif buyurgan Ramazon oyi ham nihoyasiga yetib qoldi. Oxirgi kunlarida biz mana shunday xuddi tandir somsaga o'xshagan somsalarni tayyorlab olamiz. Assalomu alaykum. Ishimizni har doimgidek mehribon va rahmdil Alloh nomi bilan boshlab, idishimizga oppoqqina un, tuz va ozginagina bir chimdim dro'jja solamiz va quruq massamizni aralashtirib olamiz. Aralashgan quruq massamizga 5-6 osh qoshiqda oddiygina o'simlik yog'i va suvini quyib, yaxshilab xamir tayyorlab olamiz. Xamirimiz juda ham yumshoq yoki juda ham qattiq bo'lib ketmasin, o'rta holatda bo'ladi. Tayyor bo'lgan xamirimizni ustini o'rab, bir chetga tindirishga olib turamiz. Biz esa o'rtada mana shunday ichini to'ldirishlik uchun nachinka tayyorlab olamiz. Masalliqlardan ismaloq, piyoz va qiymadan foydalandim. Yig'ib olingan masalliqlarimiz ustiga tuz, ziravor va yog'ni quyib, yaxshilab qo'limiz yordamida g'ijimlab yuboramiz. Retseptimiz uchun ketgan mahsulotlarning barchasini opisioniya bo'limida qoldiraman. Sarlavhani bosib kirib ko'rishingiz mumkin. Endi xamirimizdan xabar olamiz. Xamirimiz mana yumshoqqina bo'lib qoldi. Buni esa kattagina qilib yoyib olamiz har doimgidek. Yuqa qilib yoyilgan xamirimizni ustidan oddiygina har doim sizlarga tavsiya etilayotgan olmoxta yog'dan foydalanib, mana shunday surtib chiqamiz. Olmoxta yog'ni tayyorlash kanalimga joylashtirilgan. Oddiygina charvi yog'i va o'simlik yog'idan foydalanib olmoxta yog'ini tayyorlab olganman. Yog'imizni surtib, xamirimizni o'rab olamiz. Xuddi shunday qilib rulet shaklida va uni mayda-mayda bo'laklarga bo'lib kesib olamiz. Xamirlarni iloji boricha sal qisqaroq qilib, ya'ni maydaroq qilib bo'lib olamiz. Juda ham katta bo'lib ketmasin. Mayda qilib qirqib bo'laklarga bo'lingan xamirlarimizni ustini o'rab, muzlatgichga jo'natamiz 20 minutga. Oradan vaqt o'tdi, xamir ichiga surtilgan yog'lari anchagina qotib oldi. Endi bu xamirlarimizni bir donadan yoyib olamiz, faqat chetlarini yuqaroq, o'rtasini esa qalinroq qilamiz. Yoyganimizda o'rtasi mana shunday qavatlari ko'rinib turishi kerak. Endi tayyorlab olgan yumshoqqina nachinkamizni solib, somsalarni uchburchak shaklida tugib olamiz. Shu fursatdan foydalanib aziz obunachilarimni yaqinlashib kelayotgan Eid Ramazon bilan qutlab qolaman. Kirib kelayotgan Hayit bayramingiz muborak bo'lsin. Barchangizga sog'lik, omonlik tilab qolaman va tutgan ro'zalaringizni mehribon Allohim o'z dargohida qabul aylagan bo'lsin. Somsalarni tugish juda ham oson. Xohlasangiz mana shu suprani ustiga qo'yib ham uchburchak shaklida mana shunday tugib olishingiz mumkin. Chiroyli qilib tugib olingan mayda somsalarimizni duxovka lidlarimizga terib olamiz. Duxovka pechimizni esa past va tepa qismini bir xil darajaga qo'yib, avvaldan yoqib turamiz. Bugungi somsalarni ustiga chiroy berishlik uchun tuxumdan, sutdan, suvdan foydalanmaymiz. Mana shunday quruq holatda duxovka pechimizga jo'natib yuboramiz. Shunda somsalarni ustilarini mana shunday qavatlari qat-qat bo'lib, chiziqlari bilinib chiqadi. Qizarishi salgina qiyinroq bo'ladi. Shuning uchun ustiga pishib olgandan so'ng yog'lardan surtib qo'yamiz, ya'ni yaltirab chiroyli ko'rinishga ega bo'lishligi uchun. Somsalarimiz tayyor bo'ldi. Sizlarga yoqimli iftorlikni tilab qolaman. Kanalimizni tark etmaganingiz uchun rahmat. Ko'rishguncha Allohga omonat bo'ling.